Dosturumuz devam edelim. 2022 yıl devamında Respublikamız taşkı savda aylanması 50 milyon AQŞ dolarını təşkil etdi. Bu 18,6% usuş degani. Eksportyor korxonalar tomonidan yangi bozorlar ochilib 15,1 milyard dollarlik tovar va xizmatlar xorijga yo'naltirildi. Toshkent viloyatidan tayyorlangan lavhamiz shu haqida. Tahlillerge göre otgan 2022 yılda oziq-ovqat mahsulotlarining asosiy qismi bo'lgan 1,145,8 milyon AQŞ dollari qiymatidagi 1,743,7 ming tonnadan ziyod meva sabzavot mahsulotlari eksport qilindi. Bu mamlakat eksportining 5,9% tashkil etadi. Toshkent viloyatining Parkent tumanida ishlab chiqarilgan mahsulotlar ham o'tgan yil davomida 26 ta davlatga eksport qilindi. Eksport geografiyasi kengaytirilib, 8 ta mamlakatning yangi bozorlarga kirib borildi. Ayni jarayonlarda esa hududda faoliyat olib borayotgan 36 ta eksport korxonalarning munosib hissasi bor. E'tiborlisi ularning 6-tasi yangidan tashkil topgan. Parkent tumaniga 2022 yilda eksport rejasi 38 million 59 ming dollar qo'yilgan bo'lib, amalda 51 million 725 ming dollarni tashkil qildi. Eksportyor korxonalarni bugungi kunda qiynayotgan muammolarni yechib borishga harakat qilmoqdamiz. Kooperatsiya tizimi asosida faoliyat olib borayotgan mazkur jamiyat ham 14,3 million dollarlik qishloq xo'jaligi mahsulotlarini xorijiy mamlakatlarga eksport qildi. E'tiborlisi aholi tomorqalarida yetishtirilgan sarxil mevalar bugun korxona muzlatgich omborlarda saqlanmoqda. To'g'ridan to'g'ri eksport qilamiz. O'zimizda 1000 tonna sig'imli omborxonamiz bor. O'sha muzlatgich omborimiz mana Parkentda o'zini uzumlarini yerga saqlaymiz. Bir yilda eksportimizning hajmi 2000-3000 tonnagacha yetadi. Hozirga qadar 16,4 million dollarlik anor, gilos, olma, uzum kabi mahsulotlar eksportini amalga oshirgan Qo'rg'on mahallasi hududida joylashgan korxonaning tashkil etilishi ham nafaqat iqtisodiy balki banklik masalalarida ham ahamiyatli bo'ldi. 180 ming dollar logistika tomonlama 4%lik kredit ajratildi. Kreditni bize hozir mana shu korxonada saqlab turgan olma, uzum, kapusta mahsulotlariga jalb qilganmiz. Eksportyorlar uchun yaratilgan imkoniyatlar natijasi deb bilaman. Mana hozir shu ko'rib turganingizdek yonimizda turgan furada 18 tonna toyipi navli uzumimiz eksportga chiqarilyapti. Tahlillarga ko'ra o'tgan 2022 yil davomida respublika bo'yicha 3 milliard 178 million AQSh dollarlik to'qimachilik mahsulotlari eksporti amalga oshirilib, umumiy eksportning 16,5%ni tashkil etdi. Parkentda ham bugun ayni yo'nalishga alohida e'tibor qaratilib, 19,1 million AQSh dollarlik mahsulotlar eksporti amalga oshirildi. Tumandagi Yasin Invest Collection mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 2,2 million dollarlik tayyor kiyim-kechaklar xorij bozorlariga jo'natildi. Saytota mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan mazkur tekstil korxonasi 5 milyon dolarlik mahsulot eksportini amalga oshirdi. Joriy yil reja yanada baland olingan. Biz ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz 100% hammasi shu eksportga mo'ljallangan. Shu kecha kunduzda biz bilan hamkorlik qilayotgan 8 ta korxonalarga qo'shimcha ish bilan ularni ham ta'minlab kelyapmiz. Jami bo'lib 2000 ta ishchilarni ish bilan ta'minlab kelmoqdamiz. Prezidentimiz qarorlari bilan NDSni o'zi 12% ga tushirib berishdi. Bu ham bizga juda katta bir yordam. Parkent tumanining o'zida o'tgan 2022 yil davomida 4000 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu degani ana shuncha insonning oilasiga daromad, ro'zg'orga baraka kirib bordi. Joriy yilda ham tumanda marra baland olingan hududiy investitsiya dasturlari va loyihalar natijasida yana 6000 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi.